Assalomu alaykum, qadrdonlarim, mehribonlarim. Mana bugun biz Malohat Ravshanovnaning 3 kunlik retritlarining yakuniy, ya'ni yopilish marosimidamiz. Va ushbu retritlarda biz juda ham ko'p anglashlar, juda ham ko'p yangiliklarni o'zimizda kashf etdik. Shaxsan o'zim haqimda gapiradigan bo'lsam, ismim Gulchiroy. 2 yildan buyon Malohat Ravshanovnaning qo'llarida tahsil olaman va mana shu 3-chi retritlariga 3-chi marotaba tashrif buyurdim va bu juda ham men uchun yanada yangi ilmlarni o'zimda kashf etishimda, yanada o'zimdagi o'tmish travmalarimni, otam bilan, onam bilan munosabatlarimda, undan tashqari pullarga bo'lgan qo'rquvlarimni, qo'rquvlarimdan ozod bo'lishimga sababchi bo'lgan eng katta bir yangi bir retreat bo'ldi, yangi bir ilm bo'ldi deb ayta olaman. Bundan tashqari bu yerda bizning prof konsultantlarimizning 3-chi potok, ya'ni 3-chi bosqichida tahsil olayotgan o'quvchilarimiz ham bor va biz ham ularga qo'shilib yanada ilmlarimizni yangiladik. Yanada mana shu olamga, borliqqa, ayniqsa Allohga yanada ochildik deb ayta olaman. Biz mana shu 3 kun davomida kvant bilan ham ishladik. Pullarga bo'lgan qo'rquvlarimiz bilan ham ishladik, o'tmish travmalarimiz bilan ham ishladik, gipnoz bilan ham ishladik, ota-onaga bo'lgan munosabatlar bilan ham ishladik, farzand munosabatlari deymizmi? Umuman bittagina yo'nalishda emas, balki bu yerda bir nechta yo'nalishda biz ishladik. Shaxsan o'zim mana shu yerda kelayotganimda niyat qilib kelgandim. Men mana shu retritda har tomonlama rivojlanaman degandim va mana shu 3 kunlik retritda men go'yoki 30 yillik ilmni, 30 yillik yangilanishni, o'zimdagi 30 yillik rivojlanishni olib ketyapman deb bemalol ayta olaman. Chunki aynan mana shu 3 kunlik retritda siz har tomonlama o'zingizni rivojlantirasiz. Har bir yo'nalishda, har qanday yo'nalishda o'zingizni yangidan kashf eta olasiz deb bemalol ishonch bilan ayta olaman. Va yana bir bor psixologlar orasidan Malohat Ravshanovnani ustozimni tanlaganimdan faxrlanaman. O'zim bilan ham faxrlanaman, ustozim bilan ham faxrlanaman. Barchangizni mana shu 3 kunlik retritimizda hamda prof kursimizda kutib qolaman azizlarim.